Hoy. Sen bu dunyoda hech kimsan, tushundingmi? Agar menga qarshi chiqsang, yanchib tashlayman. Tushundingmi? La'nati yetimcha. Pullar yo'qoldi. Jinni bo'lganmisan? Qara, balki boshqa joyga qo'ygandirsan. Voy, Simpsonxi. Bu yerda bir o'zingmiding? Ha, tobim bo'lmagani uchun dam oldim. Sinf eshigini qanday ochding? Sinf o'zi ochiq turgandi. Yo'q, eshikni qulflagandim. Hoy, tan olib qo'ya qol. Pullarni sen olgansan, a? Hoy, la'nati. Aqldan ozdingmi? Agar pullar menda bo'lmasa, buni shunchaki qoldirmayman, bilib qo'y.